Ahmadjon Kamoljonov, ustoz hayvon, xo'roz, it shunga o'xshash urushtirish yoki uni agar o'zi urushtirmasa ham boqish haqida dinimizda, shariatimizda nima deyilganini aytib bersangiz. Bir tanishim xo'roz boqadi. U odamga nima qilasiz boqib deyishsa, hobbi deb javob beradi. Vaholanki, u odam uni o'zi urushtirmasa ham birovga sotsa, olgan odam aniq urushtiradi. Shu haqida javob berishingizni iltimos qilardim. Iloji bo'lsa jonli efirda, chunki bunday odamlar kam emas. Debdilar. Xo'roz urushtirish, hayvon urushtirish, qimor, bunga o'xshagan narsalar haqida har doim aytganmiz. Alloh subhanahu va taolo bunaqa narsalarni harom qilgan. Harom joiz emas. Endi urushtiradigan xo'rozlarni boqish hobbi o'laroq, buni harom jihati uni boqishda emas. Aniq urushtiradigan tashkilotlariga sotsa, qimor kompaniyalariga yoki o'sha xo'rozvozlarni shunaqalariga sotsa joiz emas. Lekin uni boqishligi, buni o'zi hobbi o'laroq boqishligida man qiladigan narsa yo'q. Chunki innal asla fil ashyai al ibahatu. Ulamolar, biz ulamolar aytadiki, o'zi zohiran harom ko'ringan narsalarni ishlatilishligidagi ehtimol uni boqishlikni harom qilmaydi. Masalan, pichoq. Pichoqni qotillar odam o'ldirishga ishlatadi. Lekin qassob buni go'shtga ishlatadi. Oshpazlar ovqat uchun ishlatadi. Demak, siz u pichoqni qotillar buni odam o'ldirish uchun ishlatadi degan ehtimol bilan sotishingiz harom bo'lib qolmaydi. Lekin aniq bir qotil keldi oldingizga, sizdan pichoq olmoqchi. Bilib turibsiz, 100% pichoq bilan qotillik qilmoqchi. Ana unda harom bo'ladi. 100% bo'lish kerak bunda aniq. Lekin ehtimol bilan unaqa bo'lmaydi. Masalan deylik, mana hozir ayollar kiyimini sotadigan odamlar bor. Ayollarning kalta kiyimlari bor, yengi kalta kiyimlari bor. Bularni sotsa bo'ladimi deb so'rashadi. Xo'p, sotsa bo'ladi deydi ulamolar. Nimaga? Uni kiysa gunohkor bo'lmaydimi desa, yo'q, kiygan gunohkor bo'ladi, sotgan emas. Chunki uni ko'chaga kiyishlikka sotmayapsiz siz. Eri uchun, o'zining mahrami uchun kiyishligi mumkin-ku. O'sha ehtimol bormi? Ha, o'sha ehtimolga ko'ra joiz bo'laveradi. Yanada men sizga yanada bir qiziq fatvoni gapiray. Masalan deylik, cholg'u asboblari. To'g'risida ancha gap bor. Cholg'u asboblari. Shuni sotsa bo'ladimi desa, ulamolar aytadiki, o'sha cholg'u asbobini sovuq kunlarda pechkaga yoqib isitish uchun ishlatsa bo'ladimi desa, ha bo'ladi. Ha sotsa bo'laveradi bo'lmasa deydi. Men sizga fatvoni kitoblardagi ya'ni yo'nalishlarini ko'rsatyapman. Shunga ko'ra ehtimoli bo'lgan, to'g'ri yo'nalish uchun ishlatishi mumkin bo'lgan sharoitlarga sotsa bo'laveradi uni. Boqsa ham bo'laveradi. Kaptar boqadimi, xo'roz boqadimi, o'zi biladi uni. Faqat o'sha sharoitiga ko'ra shariat harom qilmagan yo'nalishda boqsa bo'laveradi. Lekin uni o'sha qimor sifatida urushtirish, bunga o'xshagan narsalarga yo'naltirish joiz emas. وانتشت روحي